Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun, boshlanganingizga barokatli bo'lsin. Bugun ishxonamizda chexol kelyapti. Hop, chexolimizni to'g'rirog'i tikib bo'lindi mashinani. Sizenlarga polni taqib qo'ydik. Bu BYD Tang avtomobili, BYD Tang. Bu BYD'dan ichida kattarog'i. Bu yerda 4 tagina o'rindiq emas, 6 ta o'rindig'i bor. 2 ta katta, 4 ta katta, 2 ta kichkina o'rindiq orqasida. Hop, bu yerda bizga chexolni rangini, mana shunaqa rangini tanlashdi. Original nemetskiy alikantaradan tikib berdik. Rostakasim alikantar. Gullarini mana tepasini yirik, pastini mayda qilib tanlab qilganmiz perforatsiyalarni. I mana shunaqa dizayn bo'lgan, chetdik choklarga e'tibor berasizlar, hammasi juda ham akkuratli tinoq qilingan. Mana alikantara deganda keyin rostakasim alikantar effekti bo'lib turibdi. Hop, bu yerda abduf bor. Sidenada undan tashqari abagrev bor, yana massajlari bor. O'sha hamma narsasi kakologni ishlayveradi. Abduflarni ham havo chiqishiga umuman to'sqinlik bo'lmaydi. Perforatsiyalarimizni polniy teshikli bu chexol. Hamma narsasi xullas imkoniyati ishlayveradi. Undan tashqari rulni ustiga ham shu alikantaradan qilib berdik. Rostakasi nemetski. Hop, sidenamizni orqa o'rindig'ini orqa tarafi sal boshqacha, orqa tarafi ham mana qolib bo'lib komplekt tushgan. Lekin oldi ko'rinishi deyarli bir xil. Orqa o'rindiqlarimizda ham polniy massaj, hammasi elektronikasi oldi bilan bir xil. Massaji ham bor, abdufi ham bor, abagrefi ham bor, hamma narsasi bor. I oldi o'rindig'imizni orqa tarafida mana bunaqa obshivkalari bor. Obshivkalari ham mana tigiga kirgizib, xuddi zavodskoydagi qilib qo'yilgan. Xo'p, mashinaning ichida rosa ko'p o'yinchoq bor ekan. Menimcha yosh bolalar juda o'ynaydigan mashina bo'lsa kerak. Xo'p, mana orqaga o'tirishga detskiy kreslosini qaranglar, qanaqa chiroyli chiqdi. Juda ham akkuratni. Zavodskoy kachestvada chiqdi. Mana chetdagi choklarga e'tibor berasizlar. Bu alikantara bu. Mana perlevatsiya qilib turlanib turganini shunga odam tushunadi, o'z alikantara mashinaga o'tib turadi. Bundoq qilsa rangi o'zgaraveradi buni. Chexolimizni mana orqaniki ham shu tellatmaydigan qilib polniy perforatsiyali qilindi. Misol uchun yozgi kunida qizib turgan mashinani chek o'tirganda kuydirmaydi. Xuddi shunaqa sovuqda zax payti kelib o'tirganda birdaniga zax o'tmaydi. To'g'ri, alikantara alikantara emas, o'zini kojasi abduf yoki abagrev hisobiga qizib sovutib berish mumkin, lekin baribir vaqt ketadi. O'tirishinglar bilan birdan sovutib yoki qizdirib qo'ya olmaydi mashina. Shuning uchun bu narsa baribir o'zinikidan ancha yuqori kachestvada bo'ldi. Mana xudo xolasa chexolni qanaqa turi kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Hamma turlaridan bor. Narx nomasini, mashinalarni, sizinasini razmeriga o'ziga qarab narxini chiqaramiz. Podgonovniklarga mana bunaqa yastuqlar qilib berganmiz, shunaqa yastuqcha qilib berishimiz ham aql deb topishdi. Buni sal yotqizib qo'yib yotsa dam olsa ham bo'ladi. Juda ham qulay bo'ldi. Sog' bo'linglar. Chexol masalasida savollar bo'lsa, telefon qilib bemalol murojaat qilinglar. Har xil chexolni rangini, dizaynini, gulini hamma narsasini o'zingizga mos qilib tanlaganingizdan qilib beramiz. Hammangizga rahmat. Kuzatishda davom etinglar.